2 minutta gilamını kurutup biznes kutmakçı bugünler. Bana şu tarzıca ki sentrifugu ile kere buradı. 100% full gilam. Fırat sentrifugu ile. Hop. Hayırlı buldu. Bana şu tarzı tıkıldı ve yokladı. Tam yulkan kustamız. Şart bana. Bu şuna upraneni tuttu. O zaman 100% stil yaptı. 100%'lik full limanı bana mağzı olarak çıkıp gitti. Olgen ama 90% suyu çıkıp gitti. 90%'ye kuruttu bir adı. 90% olgen 10% bir soğukta kuyuş nuru kuruydu. Çiz namut kazıcı kurmağa. Gülen stilde. Motor remont zashitalari hammasi idealni qilib zavodskoyda o'rnatilgan. Mana korxonamiz brendi. Oylavi korxona. Xo'p, 97lik 587-01-05 raqamlarga telefon qilasizlar. Sentrifugani garantiyasi 1 yilga berilibdi hamda o'sha garantiya 1 yil ichida servis xizmati beriladi. Bu yerda sentrifugani buziladigan joyi yo'q. Asosiy buzilgan joyi pachimligi bo'ladi. Pachimlik ishlagan sari yiyiladi gilamni 90% quritib beradi. Mana bu gilam kustib o'tamiz, chiqarib o'sha gilamni quritib kustib o'tamiz. Xo'p, yana nimalar tushuntirdim?
savollar bo'lsa kommentariyga yozishlaringiz mumkin. Chunki o'zimizda bu kanalimiz. Kommentariyga javob beramiz. Mana shunday biznesni shug'ullanmoqchi bo'lganlar uchun o'zimizda Idas korxonasidan sentrifuglar ishlab chiqarilyapti. Mana hozir ochilish jarayonlari, ochilish jarayonlari. Mana bu agar qisilib qolsa, kirish og'zi mana kirishkasi qisilib qolsa, bu suvchi ko'rdan bo'ladigan dastak. Mana ochildi. Sentrifugani mana yaxlit holati, diametrlari 48lik. Moshina lazerda qilingan hammasi. Mana bu sentrlari, balansirovkalari joyida hammasi joyida balansirovkalar olinadi. Ishlashlarini hozir ko'rsatib o'tamiz. Hozir ishlashlarini mana og'zi yopildi, ichida gilam yo'q. Gilamni tiqib ham yuvib ham ko'rsatamiz. Ishlatib mana. Ruchna uplanen turibdi. Vaqtlarini ham qo'yib, kalkulyatsiya programmalarini qilib beramiz. O zaman 100% to'liq ishga tushdi. Sekin plavni oborotidan oborot oladi bu. Plavni oborotini 1.5 oboratgacha qo'ygandan keyin ichidagi gidamni siqib beradi. Ishlashlari. Bu knopka ishlash vaqtida biron emas, biroq holat sodir bo'lsa, o'chirish uchun bo'ladi. Motorlar zavodskoy ligrovkalari remont bo'shab qolsa totish uchun ligrovkalari hammasi joyida qilingan. Aloqa uchun telefonlarimiz 97lik 587 0105 raqamiga telefon qilib bemalol zakaz qilib o'zlarining kerakli savollarini so'rashlari mumkin. Hozir mana gilamni sentrifugaga tiqib quritib ko'rsamiz. 2 minutda gilamni quritib biznes qilmoqchi bo'lganlar mana shu tarzga sentrifuga kerak bo'ladi. 100% full gilam kiradi sentrifugaga. Hozir mana 100% siqilyapti. 100%lik qo'l nimani mana mag'zovlar chiqib ketadi hozir. Qolgan hamma 90% suvi chiqib ketadi. 90%ga quritib beradi. 90% qolgan 10% 1 soatda quyosh nuri quriydi mana. Kerak bo'lsa mana shunday aloqada ish qurasizlar, sentrifugalar ishlab chiqarib beradi. Tixi hammasi İki minut aylansa o'zi siqib bo'ladi 2 minutda. Bir kunga shunaqa apparatlar sentrifuga bilan 1000 kvadratdan boshlab 2000 kvadratgacha quritishga imkoniyati bo'ladi. Bu apparat orqali juda katta obyomdagi gilamlarni quritsa bo'ladi. Gilamlarni uzunligi 4.5 metrgacha sig'iradi ichida. Kechirasi 4.30gacha gilam sig'iradi ichiga. Balonlik ko'chirib yurish hamda olib qo'yish hech qanday mushkul keltirmaydi. Kerak bo'lsa padushkali qilib, balonligida balon olib tashlab, padushkaliga qilib beriladi. Hozir suv qolmadi tashdi. Nazarda ovozlar tiyisi, motorlari hech qanday nagruzka olgan yo'q. Qiynalmasdan aylanadi motorlar. Motorlar 15 kilovat. 15 kilovatdagi 11 kilovatga qo'yib beradi. Qanda mana bunday kompyuterni upravleniyni qo'yib beriladi zakazga. Bular narxlari o'zi ustiga qo'shiladi. Kompyuterni upravleniyasi bo'lsa, bular motorni dolgovichni ishlatish uchun, uzoq muddat nima qilish uchun hamda apparatni yengil aylanish uchun yordam beruvchi narsa hisoblanadi. Xudo xolasa qadrli do'stlar,
Gilam sıkı bulunu, 2 minut eylemi. Burada 2 minut uttu, uçuramız. 2 minut eylemi uçurladı. Handamını uçuruşta hazır rüçüne getirdi, rüçüne uplanıyor ki. Bunu vrimine uplanıyor ki uçuramız. 2-3 minut ki vrimine uzu avtomatik uçadı. Uçuş yarayonu. Gilam tayör burada hazır. Gülen kurup, kurup tak buldum ona. O zaman uçak gülenle orkaya yıkış cereyanı amal koşullaptı. Sikin, tiki orkaya eğlantırıptı. Matematik kurgan bu seyle sikin orkaya eğlantıradı. Hem de gülenle işte divordan yopuşken kurgan bu seyle orkaya yıkıp eğlantırıp yeradı. Bu işçinin mihnatını anca ticeydi. Mana bu dastak surishga yordam qiladi. Eshik agar tiqilib qolsa, surishga yordam to'xta. Qani gilamni mana hozir yig'ib taxlab qo'ydi. Gilam ko'rib turganmisizlar? Yig'ib taxlab qo'ydi orqaga. Endi ortiq qaramiz. Mana bir kishi spokoyno hozir bo'yna 3 kishi. Qanda 3 1 kishi o'zi sug'ura oladi. Xo'p, vlajnosti namligini ko'rib beradi. Namligini tekshiramiz hozir. Qani qancha o'zi tekshirib kurganını kursatı veririz. Ne gülüm? O zaman koyalımız tiz nam mutkarı uçu bu mage. Ne gülüm? Sıkıldı. Çıkışıp kuralım. Yine dapan etini udarlarla kanı nam, namını o zaman. Nam buysa kuyoşta kurunardı. Nam buysa. Nam buysa bana. Az gün az gün nam çala kurunaptı. Bu, bu uzu xul bu qolish kerak agar xul bo'lsa gilam xul bo'lsa ko'rdinglar mana shunday qilib 90% ga quritadi bo'ldi 1 soatda o'zi optop nur optopda 1 soatda 100% qurib bo'ladi.